Assalomu alaykum, efirda taraqqiyot formasi ko'rsatuvining navbatdagi soni. Biz yana efirdamiz. Bugun hayotimiz juda yaxshi tomonlama o'zgarib boryapti va bu o'zgarishlardan barchamiz mamnunmiz. Aslida mana shular bor ekan, jamiyatda taraqqiyot drayverlari ham mavjud bo'ladi va taraqqiyotga yuz tutish bu tabiiy hol deb qabul qilinadi. Bugun iqtisodiyotda, ijtimoiy hayotda har tomonlama islohotlarni samaradorligiga ko'zimiz tushayotganligi bor gap. Endi mana shularning barchasiga agarda e'tibor bilan qaratilgan bo'lsak, baribir hammamiz buning ishtirokchisimiz. Majoziy ma'noda har bir narsani harakatga keltiruvchi aslida inson biz. Bugungi mavzuimiz mana shu harakatlarni ichida bo'lgan insonni o'zini hayoti va xavfsizligiga bog'liq bo'lgandir. Eng asosiysi bu harakatdagi voqelik, yo'l harakatidagi har tomonlama bugungi amalga oshayotgan islohotlar. Yo'llarimiz ravon bo'lyapti. Bu borada qonunchilik takomilga yetib boryapti. Xorij amaliyoti o'rganilyapti. Bosqichma-bosqich joriy qilinyapti. Xo'sh, bularning barchasi inson hayotini saqlab qolish va yo'llardagi yo'l transport hodisalarini orishiga omil bo'lib xizmat qiladimi? Biz farzandlarimizni qanday tarbiya qilishimiz kerakki, ular xoh yo'lovchi bo'lsin, xoh piyoda bo'lsin, harakat davomida har tomonlama qonunga rioya qilsinlar. Bugungi mavzu aynan shularni o'z ichiga oladi. Azizxon aka, aslida biz tug'ilgandan o'g'it berishga naqllarimiz da'vat qiladi va har tomonlama shunga rioya qilamiz. Bor gap. Endi aslida mana bu yo'l harakati bilan bog'liq bo'lgan masalalarni necha yoshdan singdirib borganimiz maqsadga muvofiq va bu boradagi qonunchilik va islohotlar bugungi kunda qanday amalga oshirilyapti? Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, Dilshod aka. Bu ko'rsatuvimiz boshlanishdan oldin ham ko'p bahs munozara qilib, gaplashib turibmiz. Bolalarga qanaqa qilib yo'l harakati qoidasini o'rgatish, nimalarga e'tibor berishimiz kerakligi to'g'risida, lekin oldin ham gapirganmiz. Bir necha borta mana shu minbarda turib, o'sha taraqqiyot formulasi, shu ko'rsatuvda juda ko'p gapirdik. Yana ham qaytaramiz. Sababi qancha gapirsak kam. Buni kam deganimning sababi to'g'ri, yo'llarda, avtomobil yo'llarida hozir hammamiz ko'rib turibmiz. Ijtimoiy tarmoq ommaviy axborot vositalarida hamma joyda, misol uchun o'zimiz yo'llarda harakatlanganda ham ko'ryapmiz, yo'l transport hodisasi sodir bo'lyapti. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lyaptimi? Insonlar bilan bog'liq turli xil ko'ngilsiz holat, o'lim bilan bog'liq, tan jarohat xodimdan bog'liq holatlar bo'lyaptimi? Demak, gapiraveramiz. Barchamizning xabarimiz bor. Prezidentimizni o'sha 11-fevraldagi selektoridan keyin prezidentimiz aynan avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risida qaror qabul qilindi. Bunda qaror qabul qilinmagan. Bu juda ham tarixiy qaror qabul qilindi. Bunda o'sha 11-bandida yozib qo'yildi. Maktablarda o'sha bolalarga yo'l harakati qoidalarini ko'rgazmali amaliy tarzda o'rgatish va maktabgacha ta'lim muassasalarida, umumta'lim maktablarida yo'l harakati qoidalari sinfxonalarini, avtomaydonchalarni, mahallalarda avtomaydonchalarni tashkil qilish vazifasi yuklatildi. Nima uchun bu vazifa yuklatildi? Bu shu bolalarga yo'llarda harakatlangan paytida hech bo'lmasa o'sha avtomaydonchada, mana mahallada deyapmizda, mahallada o'sha maktabdan tashqari vaqtdagi bolalar borib turib, hech bo'lmasa o'sha mahallada svetofor nimaligini, yo'l belgisi nimaligini, bu yerda misol uchun qiyin yo'l belgilari qo'yilmayapti. Yo'l harakati qoidasida juda ko'p yo'l belgilari bor. Aynan mana o'sha bolalar uchun moslashtirilgan yo'l belgilari bilan jihozlab, o'sha yerdagi chorrahadan qanday harakatlanish kerakligi to'g'risida hech bo'lmasa shu mahallalarda ham shu narsani tashkil etilsin deb berildi va maktabgacha ta'lim muassasasi deb qo'shilgani, boya hozir savol berdingiz, necha yoshdan o'rgatish kerak deb. Maktabgacha ta'lim muassasasini qo'shganligini sababi bu yerda o'sha yoshligidan, 3 yoshdan, demak, bolalarga yo'l harakati qoidasini o'rgatib borishimiz kerak biz. Mana boya ko'rsatuvimizni boshida aytdingiz, boshlashdan oldin Turkiyani misol qilib keltirdik. Umuman rivojlangan davlatlarni. Mana bizlarda ham mutaxassislar, rahbarlar ko'pchilik Turkiya davlatiga borib keldi. Erda shunday qilingan deydi, o'sha istirohat bog'larida ham alohida joylar tashkil qilingan deyapti. Ayn hammasi alohida, to'g'rimi? Alohida, umuman yo'q, piyoda istirohat bog'iga kirgan vaqtida bizda shunday videoroliklar ham qo'yildi. Istirohat bog'iga kirganda alohida nima deydi? Qism ajratilgan ularga, bo'lim ajratilgan. Hamma joyda yo'l harakat qoidasini targ'ib qiluvchi yo'llar, hamma narsa qo'yilgan. Har bitta o'sha Turkiyaga borib kelganda mutaxassislar aytadi, har bitta nechta, misol Turkiyada nechta istirohat bog'i bo'ladigan bo'lsa, hammasini ichida bor deyapti. Nima uchun bizlarda bo'lmasligi kerak? Yaxshi fikr.
Nima uchun bizlar? Bizlar ham hozirgi kunda aynan mana shu 190 sonli qarordan keyin xabaringiz bor 212 sonli qaror qabul qilindi. O'sha ta'lim muassasalarida yo'l harakati targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risida. Undan keyin 316 sonli yo'l xaritamiz xavfsiz ravon yo'l umummilliy dasturi tasdiqlanib, aynan 4-chi yo'nalishda belgilab berdi. Bolalarga o'sha maktablarda yo'l harakati qoidasini o'rgatish, majburiy fan sifatida kirgizish, mana xalq ta'limidan oliy ta'limdan mutaxassislar kelgan hozirgi kunda qanday o'qitish kerakligini ko'rsatuvimiz davomida bular ham gapirib boradi. Lekin bizlar qancha gapirsak kamlik bolalarga yo'l harakati qoidasini o'rgatishga majburmiz. Hammamiz uyda ota-ona, maktabda o'qituvchi, ko'chada bizlarga o'xshagan yo'l patrul xizmati inspektori, mahallalarda o'sha mahalla faollari, oqsoqollar mana shu bolalardan yoshi katta har qanday inson bolaga yo'l harakati qoidasini o'rgatishga hech bo'lmasa yo'lda yugurib o'tayotganda to'xtatib qo'lidan ushlab qolib turib, sen bu joydan emas, men bu joydan o'tishing kerak deb turib, to'g'ri yo'l ko'rsatishga hammamiz majburmiz deb o'ylayman men. Juda ham yaxshi. Ana shunda biz voqelikka to'g'ri nazar tashlagan bo'lamiz. Ittifoqqa ko'zing bir narsaga tushadi, diling ham xira bo'ladi. Bu ham bo'ladigan bo'lsa, yoshi kattalar o'zlaridan birgalikda shu kichkintek nevaralarinimi yo farzandlarinimi yo'lni belgilanmagan joyida yugurib olib o'tib ketayotganligi va shunga o'xshagan voqeliklarni ko'rgandan keyin hali ota-onasini yoki buva dodasini o'zini ham o'qish kerak ekan deysan. To'g'ri, Dilshod aka, juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Mana ko'p joyga borganimda gapiraman, o'sha oliy ta'limga, boshqa misol tashkilotlar, vazirliklarga o'sha yo'l harakati qoidasi bo'yicha kiritilayotgan o'zgarishlar bo'yicha chaqiradi, boraman. Birinchi gapim o'sha yerda hamma yosh katta o'tiradi. Vazirlik, idora, tashkilotlar borganda. Bizlar bor-ku, mana qo'limizda telefon bor-da. Hech bo'lmasa, demak, ertalab, mayli kechpayt ishdan borganingda bolang uxlab qolgan bo'lishi mumkin. Mayli. Lekin ertalab nonushta vaqtida mana bu telefonda ichidagi internetdagi har xil bo'lar, bo'lmas narsani o'ynab, tomosha qilib o'tirganingdan ko'ra 5-10 daqiqa ertalabki nonushtada farzandingga yo'l harakat qoidasi bo'yicha ozgina bo'lsa ham tushuncha ber. Shu narsani aytaman. Bizda 3 ta so'z bor. Yo'ldan ehtiyot bo'lib o't. Bo'l. Tamam, maktabga ketyapman, dada yaxshi desa, oq yo'l deydi, yo'ldan ehtiyot bo'lib o't deydi. Qanaqa o'taman, qayerdan o'taman, qanaqa qilib harakatlanish kerakliginicha uyda, men bu shaxsiy fikrim, uyda ota-onalar o'rgatmaydi. Uyda ota-onalar o'rgatmaydi va ko'chada harakatlanganda, o'sha boya aytganingizdek, turli xil kelgan joydan, yo'l kelgan joydan kesib o'tish natijasida bola o'zida shu narsa paydo bo'ladi. Demak, men shu yerdan o'tishim kerak ekan deb mustaqil harakatlanganda shu narsada harakatlanadi va oxir oqibat ayanchli hodisa sodir bo'ladi. Asqar aka, boshqa ekspertlardan fikrlashgunimizga qadar bir narsa, bolalarni o'zidan ham so'ray. Faqat bu forma kiygani uchun emas, men oddiy bir savol beraman. Har doim ham yo'lni belgilangan joydan o'tasizlarmi? Bugun aynan bularni shu yerga qahramon qilib qo'ydik-da. Yoki mana yoshlikka borib, brigadada sinfdoshlarimdan biriga yurib o'tib ketasizlarmi? Yo, uydagilar aytishadi. Nima deyishadi? Yo'lga qarab o'tgan. Svetoforga qarab o'taman. Sizda qanaqa vaziyat? Shoxli bor, bolalar bor, yugurib bir-birimizdan quvib o'tib ketamiz, qizilga ham qaramasdan yoki yo'lni belgilanmagan joydan o'tish imkoniyati bo'lib qolsa o'tasizlar? Yo'q, har doim belgilangan yo'llardan o'taman. Har qanaqa to'siqlar bo'ladi, o'shalarni oshib o'tib, yugurib yo'lda o'tib kelsangiz, yo'lingiz qisqaradi. Shuna qilasizmi? Yo'q, unaqa qilish kerakmas bo'ladi. Harakat qilmayman-da, chunki o'zimni hayotimni xitoy qilaman. Rahmat. Endi qizlarga yuzlanamiz. Muhtaram qizlar, sizlar dugonlar gaplashib, o'rtada gap bilan ovora bo'lib İttifoqqa yo'llarni kesib o'tasizlarmi? Nima deb o'ylaysizlar? Albatta. Sabab? Chunki hamma yo'l qoidalariga rioya qilsa. Ha. Bu siz efir uchun gapiryapsiz-da, lekin aslida unday emas, to'g'rimi? Yo'q, biz har doim belgilangan joydan o'tamiz. Sabab? Nega shunday yo'ldan o'tasiz? Chunki sog'lig'imiz o'zimizga kerak. Mashinalar o'tadigan yo'ldan o'ta olmaymiz. A, uyingiz qisqaroq bo'lishi uchun yo'li o'tganingiz ma'qul emasmi? Yo'q. Sabab? Nima bo'lsa-da, o'zimizni himoya qilish va sog'lig'imiz uchun ham yo'lni to'g'ri qismidan o'tishimiz kerak. Mana biz oldindan aytib qo'yay, bir qizlarimizga, yigitlarimizga men mikrofonni beraman deb kelishmagan edik. Demak, bular o'zlarini, fikrlarini aytishdi. Qani endi shunday bo'lsa, bog'chadan boshlash kerak. Mo'ldaba nima deb o'ylaysiz aslida? Hatto Asxonaga to'g'ri aytdilar. Aynan shu prezident farmoni 160 sonli 316 prezident qarorlari asosida hozir ilk qadam davlat dasturida noyabr oyi aynan yo'l harakati xavfsizligi oyi deb maktabgacha ta'lim tashkilotlarida belgilangan. Aynan shu oyda juda o'zi yil davomida bo'lib keladigan jarayonda bu yerda aynan shu oyda mana bizni yo'l patrul xizmati xodimlari shu bilan birgalikda o'sha hududiy bo'linmalari respublikadan tashqari xodimlari
o'sha kichkina yoshdagi 3-7 yoshdagi bolalar bilan yo'l qoidasini, madaniyatini qanday o'tish kerakligini o'sha yoshdan o'rgatishyapti. Bolalar o'sha kichkina yoshidan mana to'g'ri aytdilar Azxon aka, o'zi dunyo bo'yicha 3-7 yoshdagi bolalar fundamental ta'lim olishar ekan. Ya'ni bular o'sha o'ziga kichik yoshda singdirilgan ma'lumotni keyinchalik kattaroq qilib uni tatbiq qilishadi va uni rivojlantirishadi. Ya'ni o'sha 3-7 yoshdan olayotgan o'sha yo'l harakat xavfsizligidagi madaniyatini qanday saqlab qolish kerakligini men o'zim shaxsan bolalarda ham ko'rdim. Misol tariqasida aytib o'taman. Hozir respublika bo'yicha 873 ta bog'chada aynan yo'l piyodalari, o'sha bolalar o'tadigan va xavfsizlikni ta'minlaydigan maydonchalar yaratildi. U maydonchalarda hozir shu yerda ko'rib turganingizdek yo'l harakat xavfsizligi belgilari ham o'rnatilgan. Shu bilan birgalikda bolalar ham piyoda shaklida, ham bevosita o'sha yo'l patruli xizmati xodimi sifatida ham o'zlarini obrazga qo'yishyapti. Kirishadi o'sha. Kirishadi, albatta. Bekorga aytmadilar, buni o'sha jarayonda sahnalashtirilgan holatda tashkil etilyapti. Chunki bolalar shu narsani rivojlantirishga katta turtki beradi. Va misol tariqasida deb aytdim, bundan oldin bizda shunday voqea bo'ldiki, ota-ona bog'chadan olib ketayotgan paytida, ya'ni dodasi o'zi ko'zim bilan ko'rgan paytimda shunday bo'ldiki, yo'lni kesib o'tayotgan mahallada belgilangan joyda taqiqlangan joydan o'tmoqchi bo'lganda, o'sha kichik yoshdagi bola, "Yo'q dodajon, biz pishoxotdan, zebradan o'tishimiz kerak" deyaptilar. Endi hozirgi boyga gaplarga kichik yoshdagi bolalar kattalarga o'rnak bo'lishyapti deb bemalol aytishim mumkin bugungi kunda. Ya'ni yosh avlodimiz agar hozirdan bunaqa o'ziga maqsad qilib qo'yaptimi, albatta bu qoidalar, qonunlar keyinchalik albatta tatbiq etiladi hayotida ham. Rahmat kattakon. Mana endi biz mohiyatga kelyapmiz. Mana shu narsalarning ortida nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak? Maktabgacha ta'lim tashkilotlari, xalq ta'limi tizimi va oliy va o'rta maxsus vazirligi tizimi, barchalarini jipslashtirgan holda biz nimani targ'ib qilmoqchimiz va buning natijasida nimaga erishamiz? Aynan davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan 190 sonli qarorimiz 1-chi bandida ko'rsatib o'tildiki, ya'ni prezidentimiz shior belgilab berdilar. Yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi. Ushbu shior ostida biz maktabgacha ta'lim tashkilotlarida, umumiy o'rta va o'rta maxsus ta'lim tashkilotlaridagi aynan bolalar bilan bog'liq turli xil amaliy ko'rgazmali tarzda yo'l harakati qoidalarini o'rgatish bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilanish ushbu qarorda belgilab qo'yildi. Va aynan shu qarordan kelib chiqib 2022 yil 26 aprelda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasini ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 212 son qarori qabul qilindi. Mazkur qarorda belgilab qo'yildiki, ya'ni ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda xizmat olib boruvchi pedagogik oliy ma'lumotga ega bo'lgan katta inspektor shtati joriy qilindi. Oldin bu lavozim, ya'ni shtat birligi mavjud bo'lmagan joylardagi axborot xizmati xodimlari, yo'l patrul xizmati xodimlari juma kuni, ya'ni targ'ibot kunlarida va boshqa kunlarda turli xil tadbirlarni o'tkazib shug'ullanishardi. Va aynan shu qaror bilan esa katta inspektor shtati joriy qilindi va katta inspektor shtati nima qiladi? Bu inspektorning vazifalari ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalarini faol targ'ib qiladi. Ya'ni musobaqalar, viktorinalarni o'tkazadi. Amalga oshirilayotgan ishlarni monitoring qiladi, baholaydi hamda ommaviy axborot vositalarida faol yoritish bilan shug'ullanadi. Bu qanday? Xalq ta'limi boshqarmalari joylardagi o'rta maxsus ta'lim boshqarmalari hamda maktabgacha ta'lim boshqarmalari bilan hududiy boshqarmalar bilan hamkorlikda ishlarni olib boradi. Soni qancha inspektorlar? Har bitta hududda, respublikada bitta va har bitta hududda bittadan katta inspektorlik shtati har bir hududda joriy etildi. 14 ta. Demak, hududiy birlik nuqtai nazaridan yondashgan bo'lsak, bugungi kunda kerak bo'ladigan bo'lsa, u soha xodimlarini jalb qilish orqali interfaol usulda ham aynan shundan darslarni o'ta oladi, to'g'rimi? Misol uchun kelib, Toshkent shahrida bo'lsa, Toshkent shahridan chaqirib, xodimlarni chaqirib, maktablarga bo'lib, yoki biz bog'cha deyapmiz, ta'lim tashkilotlari, demak, mashinalarda qilish mumkin, to'g'rimi?
o'quvchilarga pedagogik ma'lumotga ega bo'lgan deb turib ham qarorda o'tyapti. Har xil joyda bitirgan emas, pedagogik ma'lumotga ega bo'lgan. Pedagog bo'lish kerak, chunki bolalar bilan ishlaydi. Va o'sha bizlarda aynan yo'l harakati xavfsizligi xizmati de ham o'sha bitta lavozim joriy qilingan. Bu o'shalarni ko'rib, nazorat qilib ishini muvofiqlashtirish, muvofiqlashtirib turish uchun qilinadi. Juda ham zo'r. Bu narsa oldin bo'lmagan. Yo'q edi. Yo'q edi. Mana shu egasi yo'q edi-da. Egasi yo'q edi. Mana shu qaror bilan shu narsa qo'yib kiritildi. Endi mana misolchi mana Toshkent shahardan kelgan, viloyatdan Toshkent viloyatidan kelgan mana shu mutaxassislar o'tiribdi shu joyda. Bular bilan ham fikrlashamiz albatta. Maxsus 190 inson qarorida yana orqaga qaytadigan bo'lsak, maxsus komissiya tuzildi-da, maxsus komissiyada har bitta vazirlikka yuklab, har bitta vazirlikdan vakillar ishtirok etdi-da, bu doimiy ishlaydigan maxsus komissiya. Avval aynan 212 sonli qarorni ijrosini ta'minlash maqsadida shu qarorlarga mas'ul bo'lgan vazirliklar, ya'ni Xalq ta'lim vazirligi, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, Maktabgacha ta'lim vazirligi, Transport vazirligi, O'zbekiston Milliy telekompaniyasi, Moliya vazirligi, Yoshlar ishlari agentligi kiritildiki, shu vazirliklar ishtirokida alohida ishchi guruh tuzildi va ishchi guruhni har biriga alohida vazifalar yuklatildi. Ya'ni yaqinda tashkil etilgan shu maxsus komissiya raisining o'rinbosari, ya'ni yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'ini yaqindagina tashkil etgan yig'ilishida, ya'ni videoselektor bo'yicha yig'ilishda ushbu vazirliklarning butun respublikadagi hududiy boshqarmalar bilan videoselektor yig'ilishi tashkil etildi. Va har birta shu qaror bo'yicha vazifalari aniq qilib belgilanib, ularga oldimizga qo'yilgan bu qarordan kelib chiqqan maqsadimiz nima? Vazifalarimiz qanday? Va bu qarordan ko'zlangan maqsadni qanday usulda amalga oshiramiz va qanday zamonaviy innovatsion texnologiyalarni biz joriy qilishimiz mumkin amaliyotga. Shu bo'yicha vazifalar yuklanib, har hafta ushbu qaror bo'yicha berilgan vazifalarning ijrosi hududlar bilan nazoratga olinmoqda. Nima ishlar ketyapti? O'z navbatida meni savolim Xalq ta'limi vazirligi vakiliga, mana biz yuqorida fikrlashishimiz mumkin, ko'p gaplashishimiz mumkin, lekin baribir natijadorlik ustuvor ahamiyat kasb etadi. Mana hozir Moldov opam ham aynan tushuntirib aytdilar, butun boshli noyabr oyini tizimda aynan bolalarga yo'l harakati xavfsizligini o'rgatish oyligi deb e'lon qilishdi. Demak, bu xayrli tashabbus. Xalq ta'limida nima gap? Barcha hukumat qarorlari qabul qilinishi bu sizu biz farzandlarimizni xavfsizligi va ular bilan yo'l transport hodisalarini sodir etilishini oldini olish maqsadida qilingan. Va bu yo'nalishda xalq ta'limi uchun alohida bir muhim sanalgan qaror, yuqorida ham ta'kidlab o'tdi Vazirlar Mahkamasining 212 sonli qaror. Oldinlari ta'lim muassasalari uchun alohida qaror bo'lmagan. Shu paytgacha siz aytgandek boya egasi yo'q edi buni. Endilikda buni har birta ta'lim muassasamizda yo'l harakati targ'ibotini kuchaytiruvchi klublar faoliyat tashkil etildi bugungi kunda. Bu klublar hozirgi kunda respublikamizda 1953 tani tashkil etadi. So'zingizni bo'laman, davom ettirasiz. Mana hozir ko'zimizni quvnatayotgan yigit-qizlar ham aynan shu klub vakillari. To'g'ri, mana bu yerda o'tirishgan. Har birta ta'lim muassasa rahbarini, direktorini tegishli buyruqlari asosida klub rahbarlari tayinlanadi va u klub rahbarlari o'sha ta'lim muassasasini 9-11 sinf o'quvchilari o'rtasida ko'ngillilarni jalb qilgan holda klub a'zolari tashkil etiladi. Hozirgi kun. Endi boya siz aytgandek bergan savollaringizga bular aniq ravon javob berishini maqsadi ham bular hududiy ichki ishlar xodimlari, yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan birgalikda bular targ'ibot tashkilot ishlarini olib boradi. Bular bu yordam beradi kerakli joyda. Yosh targ'ibotchilar. Bular endi bulari biz tashkil qildik. Hammasi zo'r, lekin buni o'qitish qanday bo'ladi bizda? Bu ham bizda ochiq bir uslubiy qo'llanma. Qayerdan olamiz? To'g'rimi? Nimaga tayanamiz bunda? Qaysi metodika asosida buni o'qitamiz degan ochiq savol ham bor edi va bu bo'yicha biz mana o'sha maxsus komissiya tarkibidagi ishchi guruhlar yig'ilib ishladik va bugungi kunda bular uchun mana alohida bo'lsa mana 1 sinfdan 8 sinfgacha alohida qo'llanmali ishlab chiqildi. Tasarrufchilarimizga iltimos qilamiz, agar iloji bo'lsa shuni bizga olib berishsin. Qo'llanmali ishlab chiqilib, bugungi kunda Xalq ta'lim vazirligi tasarrufidagi Respublika ta'lim markazi tomonidan ilmiy metodik kengashdan o'tkazildi bular. Saidov va Karimova muallifligida chiqarilgan ekan. Savol kelib tug'iladi. Uslubiy qo'llanmani yaratishda nimagadir asos qilib olinadi va nimagadir tayinlanadi. Bu qo'llanmani qilishda ham shunday bo'ldimi? Albatta, bu uslubiy qo'llanma o'zidan kelib chiqmaydi. Buni albatta ekspert guruhlari bor. Ekspert guruhlari, mualliflar buni o'tirib ishlar. Bu bolani yoshidan kelib chiqib, o'zini dunyo qarashidan kelib chiqib qilingan.
Bu da bitti tamoyilga asoslangan soddadan murakkabga degan tamoyil asosida bo'lgan bu. Birinchi sinfda soddaroq, ikkinchi sinfda yuqori sinflarda murakkabroq va mukammalroq. Mukammalroq tashkil etilgan. Hozirgi kunda biz buni respublikamizning 4 viloyatida buni tajriba sinovdan pilot tariqasida maktablar 6 ta maktab tanlab olinib, shu yerda tajriba sinov tariqasidan o'tkazilmoqda. Hozir o'quvchilarni o'zi xohlab o'qiyapti. Lekin buni bizning o'qituvchilarimizning malakasi bunga oldinlari yetmasdi, unga javob ham bermasdi. Nima uchun? Chunki bizda buni o'qitadigan bir tizim yo'q edi o'qituvchilarimizni. Men misol uchun sinf rahbari ya sinf soat doirasi 54 soat yo'l harakati ajratilgan soati. Lekin u sinf rahbar qachonki o'zini yo'nalishi fani bo'yicha malaka oshirishga borsa, o'shandagina buni ham o'sha pedagog o'qituvchilar o'qitgan. Lekin hozirgi kunda bu bizni xabaringiz bor, Avloniy nomidagi Milliy tadqiqot institutimizda bu tajribani biz o'tkazdik. Bu tajriba o'z samarasini berdi. Har haftaga biz dars qo'ydik. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari ishtirokida birinchi biz maktab direktori, rahbarlari o'qitib, bular joylarda hududiy malaka oshirish institutlarimizda o'qituvchilarimizni o'qityapti hozirgi kunda. Endi bundan tashqari yana bitta bizda uzluksiz kasbiy ta'lim platformamiz bor. Bu platformada har bitta o'qituvchi o'zini malakasini oshirib boradi. Bunda kuniga 100 mingdan ortiq o'qituvchilarimiz jalb etiladi. 100 ming o'qituvchimiz shu yo'l harakati faniga doir mavzuni o'qimagunicha u sertifikat olmaydi. Bu majbur birinchi sekundidan boshlab 80 minutgacha o'qish kerak, ko'rish kerak. Demak, mutaxassis yetishyapti. Aynan darsni uslublariga mos va xos tarzda o'tadigan. Xuddi shunday. To'g'rimi? Xuddi shunday. Savol. Mana hozir ko'rib turibmiz, undan tashqari yo'l harakati xavfsizligiga doir bo'lgan qoidalar ham joriy etilishi kerak va ularni chiroyli tushuntirib bera olishimiz kerak. Maktab yoshidagi bolalar baribir o'z yoshligiga va quvnoqligiga boradi-da, ularga dunyoni rangi qilib ko'rsatish kerak. Bu borada qilingan ishlar ham ko'nglimizga taskin beradimi? O'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini o'qitadigan o'qituvchilarni bular tayyorlab beryapti. Bolalarga nima kerak o'zi yo'l harakati qoidalari? Yo'l harakati qoidalari deymiz, yo'l harakati xavfsizligi deymiz. Bular uchun bu mavhum bir narsa bo'lib qolishi kerak emas. Bular kim? Bular birinchidan piyoda. Birinchi bolamiz piyoda. Har kuni piyoda yuradi. Ko'chaga chiqadi, yo'ldan o'tadi, mashinani ko'radi. Birinchi ular piyoda. Shu piyodani psixologiyasidan kelib chiqib, mashina nafaqat senga qulaylik olib keladi, seni bog'chaga yoki maktabga olib borib qo'yadi, balki u seni hayotingga xavf tug'diradigan narsa. O'shandan sen qo'rqishing kerak. Ehtiyot bo'lish masalasida. Demak, bola piyoda. Bolamiz birinchi bo'l piyoda. Sal kattaroq bo'lganda kim u? Velosiped haydaydi. Velosiped haydaydi. Harakat ishtirokchisiga uje to'liqqonroq to'liqqonroq ishtirokchiga aylanyapti. Yoshligimizda ham bizga ham yo'l harakati qoidalarini o'rgatganda bitta savol tug'ilardi. Svetofor mana 3 ta chirog'i bor. Qizil, sariq, yashil. Nimaga bu qizil yashil yonganda o't deyilardi piyodaga. Piyodaga sifatida u men o'ylardim-da, qanaqa qilib yashilda o'tishim kerak? Chunki yashilda mashina yurib ketadi-ku. Shunaqa elementar joylari borki, tuzoqqa o'xshaydi. O'shuning uchun bolaga elementar narsalardan boshlashimiz kerak o'rgatishdi. Mana shu yaratilgan kitoblar ham mana shu diferensial tarzda yaratildi. Qarang, biz piyodamiz, biz velosipedchimiz, biz yo'lovchimiz. Yo'lovchi bo'lib passajir bo'lganda ham masalan bolani o'ziga yarasha o'sha qoidasi bor. Mavhum emas bu narsa. Avtobusda o'zini qana tutish kerak. Birinchidan kattalarga javob berish kerak. Yoki bo'lmasa yengil avtomobilda yo'lovchi bo'lsa, xavfsizlik kamarini taqib olish kerak. Mana qonun himoyachilari aytishadi, chunki necha yoshdan kamar taqish kerak bola. Mana shu qarorda o'tdi bular ham. Yo'lovchi sifatida bola harakatlanayotsa, mashinaning ichida xavfsizlik kamarini taqib olsin. Necha yoshdan oldi o'rindiqda o'tirish mumkin? Men ham bir nima deydi, afsus bilan aytaman, bir xilgi yosh otalarimiz rulga o'tirganda 3 yosh farzandini oldiga qo'yib olib, mahallada bo'lsa ham mayli, endi mahallada haydashadi, endi xursand, albatta Alloh berdi bu o'g'ilni, bu qizni, nimaga o'sha nima deydi, hayotiga qanaqadir rahna solishni boshladi ota-ona. O'zi bilmagan holda. Keyingi safar u 5 yoshga to'lganda kalit qoladigan bo'lsa, o'tirib haydab ketadi.
O'sha borib mahallasida daraxtga uradi. O'sha siz aytmoqchi shaxsiy o'rnak bo'lishi kerak. Nojo'ya o'rnakda aslida. Mana siz aytayotgan Qumrapa, mana shu aytayotgan fikringizda mana xodimlar ham buni tasdiqlashadi. Toshkent shahrida ham bir nechta voqealar bo'lgan. Aynan ota o'z farzandini olib ketayotgan paytda yo'l harakatida bo'lgan voqealik tufayli farzand nobud bo'lgan. Bu borga bir mas bir necha voqealar ham bo'ladi. Bu viloyatlarda ham bo'ladi. O'sha anti-o'rnak deyiladi bu narsa. Bu mumkin emas narsa aslida. Qilish kerak emas. Yana bir narsani men e'tibor bermoqchiman. Mana shu ko'rsatuv davomida men bitta yigitcha bilan o'quvchi bilan gaplashib qoldim. Mana kecha ham ana ijtimoiy tarmoqda o'qidim. Sirdaryo viloyatida yo'l harakati xavfsizligi xizmatini tashabbusi bilan hakaton programmasi bor ekan. Bu o'sha hozir bolalarimiz hammasi kompyuterni yaxshi bilishadi. Bolalarni o'zini kuchi bilan yo'l harakati qoidalarini o'zlariga o'rgatuvchi o'yinlar ko'proq hozir ishlab chiqishimiz kerak. Mana Ismoiljon degan yigitcha o'tiribdilar 288-chi maktabda o'zini orzusini aytmoqchi. Orzusi Qurapa kerak, men o'zidan so'rab qolaman. Ismoiljon, marhamat, mikrofon beramiz. Men 8-sinfda o'qiyman, men kompyuterlikka qiziqaman va kelajakda men o'z kompyuterlik sohasini ochmoqchiman va bolalarimizga maqsad dasturchi bo'lmoqchisan, to'g'rimi? Dasturchi bo'lmoq. Aynan nima undayapti sizni dasturchi bo'lishga? Hozirda zamon rivojlanib boryapti, hamma narsa kompyuterga aylanib boryapti. Demak, siz bugungi kundagi an'anaviy mana bu kabi narsalarni, ya'ni kim eslatmalar bo'lishi mumkin, yo'riqnomalar bo'lishi mumkin, barchasini aynan interfaol uslubda taqdim etishga hissa qo'shmoqchisiz, to'g'rimi? Nimasi qiziq? Jabrlanuvchilar kamayadi. Yo'llarda? Da. Bolalarga ham qiziqmi shu? Qiziq bo'ladi. Va eng asosiysi o'zingiz kabi mana hozir tengdoshlarni o'rtasidagi yo'l harakati xavfsizligiga rioya qilish kuchayadi. Marhamat. Yo'l harakati qoidalarini amaliy ko'rgazmali tarzda o'rgatish ushbu qaror bilan belgilab qo'yildi. O'quv qo'llanmalari yaratyapmiz. Uslubiy qo'llanmalar yaratyapmiz. Mana 1-8 sinfgacha kitoblar va o'qituvchilarni platformalarda o'qitishni yaratyapmiz. Lekin hozir biz bolalarni kattalar biz ularni qanday o'qitishga faqat qo'llanmalar, adabiyotlar, nashrlar bilan cheklanmasligimiz kerak. Hozir bolalar nimaga intilyapti? Hozir bolalar qo'lida hammani zamon talablari bilan gadjetlar va ular biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi zamon rivojlanyapti. Va bolalarni o'sha qiziqishidan kelib chiqib, yo'l harakati qoidalarini, ya'ni biz o'yin qilib o'rgatishni. Masalan, o'yinlar, mobil ilovalar yaratish bo'yicha va ularni dasturlashga qiziqadigan yoshlar o'rtasida yo'l harakati qoidalarini targ'ib qiluvchi o'yinlar yaratish bo'yicha musobaqalar e'lon qildik. Mana o'sha bolalarni o'zlari yo'l harakati qoidalarini o'zini telefonida o'zlari qiziqib ham o'yin o'ynaydi, ham shu bilan birgalikda yo'l harakati qoidalarini o'rganib va bir-biriga ham targ'ibot qiladi. Bu yoshlar o'rtasida bolalar ishtirokida ommalashgan usul hisoblanadi, kelajakda bu ajab emas. Qo'shilaman. Ismoil Xo'ja ismingiz, 8 sinf o'quvchisi dastur yaratyapti va bu dastur, bilasizmi, inson hayotiga foyda keltiruvchi dastur. Misol uchun hozirgi ko'p bolalarimizni aksariyat qo'llarida ko'rsangiz, qanaqadir urush haqida yoki qanaqadir bir jang haqida o'yinlarni o'ynashadida va bu bevosita uyda bolalarni o'sha atrofidagi oila a'zolari bilan o'shanaqa dasturni ichki muhitda rivojlanishga yordam beryapti. Oilani ichida. Men misol tariqasida aytaman, o'zimizni jiyanlarimiz ham o'ynab yurganda o'sha 5, 6, 7, 8 yoshli jiyanlarimiz o'sha pistoletlardan, avtomatlardan foydalanishi yoki kelib to'g'ridan to'g'ri insonga qarab uni niqtashi bu juda ham achinarli holat. Lekin hozir mana buni eshitib turibman. To'g'risi dilim yayradi. Shunchalik bu yigit o'zini dasturchi bo'lib, nafaqat bu hozir zamon talabi, ya'ni bu o'zini ichidan inson hayotiga naf keltiradigan yo'l harakati xavfsizligi qoidasini yana bir o'rgatuvchi dastur yaratyapti. Undan ham qiziqarliroq qilib, ya'ni o'sha chet elliklarnikiga o'xshatib, ancha yorqinroq kraskalarda qilib bersa, chunki bolajonlarimiz hammasi yorqin rang-barang ranglarni yaxshi ko'rishadi va men o'ylaymanki, albatta buni dasturi hayotda bizga ham juda ham katta yordam beradi. Rahmat sizga. Bo'ldixon aynan bog'chadagi jajjilarni e'tiborga olgan holda ham aytadilar-da, to'g'rimi? Yorqin ranglar bolalarni o'ziga tortadi. Qumrapa, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'p,
uslubiy qo'llanmalar nuqtai nazaridan bugungi kunda yangiliklar bormi? Albatta. Mana shu yaratilayotgan uslubiy qo'llanmalarni biz mana hozirgi zamon talablaridan kelib chiqib IT parklar bilan hamkorlik o'rnatganmiz. Ular bizga bitta taklif berishdi. Shu kitobni audio variantini yaratib, ichiga o'sha QR kod joylashtirib, masalan, o'quvchi kitob olgandan keyin QR kodini o'sha smartfonga qo'ysa, endi katta yoshdagi o'quvchilar o'sha audio siyam kelib chiqadi. Endi biz keyingi qadamimiz mana shu nimani rasm larni jonlantirish. Mana shu yerga QR kod qo'yiladi, internetga shu rasmda jonlantirilgan multfilm varianti qo'yiladi-da. Ha, o'sha qanaqa yo'ldan o'tayotganini, jarayonini qilib bermoqchimiz. Men va taklif qilmoqchiman, o'sha yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimi Sirdaryoga rahmat. Ular IT parkka borishgan, o'sha bolalar bilan uchrashganda o'zlarining maqsadlarini aytishgan. Bizga dedi, tartibga solingan chorrahadan o'tishdi, sizlar qilib beringlar bizga startap qilib va unga o'zlarini hali sovg'alarini qiziqtirishganda qanaqadir bir bolalarni ham stimulyatsiya qilib, o'shaning uchun bu keyingi bosqichda biz multfilmli kitoblar yaratish niyatimiz bor. Hozirda audiosini qo'shyapmiz QR kod bilan o'sha ishlar boshlangan. Albatta. Ko'ryapsizmi? Qilaman degan odamga ish bisyor aslida. Mamlakatda o'zida hal taraqqiyotga xizmat qiluvchi juda ko'p loyihalar bor. Ularga yoshlarimizni kengroq jalb qilish kerak. Lekin mana shuni jalb qilish nuqtai nazaridan aytayapman. Bugun Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligining ham salohiyati bor. U yerda chunki bo'lg'usi injenerlar, muhandislar, dasturchilar tayyorlanadi. Lekin mana shularni dastur tayinlashdan avval o'zlarini ham o'qitish maqsadga muvofiq emasmi? Bu arada vaziyat qanday? Haqiqatda mavzu dolzarb va u dolzarbligini eng achinarlisi yo'qotmayapti. Chunki ayrim yoshlarimiz o'rtasida ushbu ko'ngilsizliklar uchrab turishi albatta Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligini ham juda qattiq o'sha tashvishga soladigan holat va bu bo'yicha yuqorida qayd etildi. Davlatimiz rahbarining 190 sonli qarori hamda Vazirlar Mahkamasining 212 sonli qarorini ijrosini ta'minlash maqsadida Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi tizimida ham bir qator ishlar olib borildi. Xususan 526 ta ta'lim muassasasida yo'l harakati qoidalari targ'ibotchisi, yosh targ'ibotchisi klublari shakllantirildi va bir qator professional ta'lim muassasalarida ushbu holatni real holatda o'rganish yuzasidan sinfxonalar, alohida sinfxonalar ham tashkil etildi va mutaxassislarni jalb etgan holda ushbu sinfxonalarda amaliyotlar o'tilmoqda va ularga yoshlarda tushunchalar shakllantirilmoqda. Shuningdek, bu ishlar doimiy tizimli amalga oshirilib, yana qayd etib o'tishimiz kerakki, xavfsizlik kamari hayot garovi shiorlari ostida bir qator uchrashuvlar ham tashkil etildi. O'sha Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda mutaxassislarni jalb etgan holda va ushbu targ'ibot va tashviqotlar natijasida 50 mingga yaqin nafar yoshlar o'sha qamrab olindi. Hozirgi kunda ushbu klublarda faoliyat yuritayotgan yoshlar soni kundan kunga oshib bormoqda va o'sha yuqorida qayd etib o'tganimiz Vazirlar Mahkamasining qarorini birinchi ilovasi bilan tasdiqlangan alohida ramzini o'sha taqib olgan holda yoshlar doimiy qiziquvchanligi ortib, bu narsani amaliyotda ko'rishimiz mumkin. Hozirgi ayni paytda ham Shayxontohur tuman kasb hunar maktabini o'sha yoshlari, ko'ngilli yoshlar, ushbu klub a'zolari bevosita studiyada ishtirok etishmoqda. Bular aynan kasb hunar ta'lim markazi vakillari, to'g'rimi? Shunday. Rahmat kattakon. Aynan yuqorida biz aytdik, inspektorlar biriktirilgan, bular o'tish studiyada keling, ularga fikr uchun yo'nalamiz. Marhamat Rustam aka. Quyi tizimda endi nima ishlar ketyapti? Belgilar berilgan, hamma, ya'ni mablag'lar ajratildi, kerakli narsalar qilindi. Endi pastki bo'g'ini nima? Bolalar ishtirokida yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida birinchi navbatda erta tongdan serqatnoy avtomobil yo'llarida, masalan, Toshkent viloyati hududida 886 ta maktabimiz bo'lsa, shularni 129 tasiga, ya'ni maktablariga o'zi 256 ta serqatnoy yo'llarimiz bor. Ularni 129 tasiga yo'l patrul xizmati inspektorlarini hozirgi kunda biriktirgan biz. Biriktirib, ular har kun ertalab boradi, ertalab harakat xavfsizligini ta'minlaydi. Ya'ni bolalarni maktab oldida yo'ldan o'tishlarida xavfsizligini ta'minlaydi. Endi shu joyida bitta g'oya keldi bizga, ya'ni bitta inspektor tomonidan bir iltimos qilingandi, ya'ni aytdiki, meni farzandim o'qiydigan maktabga qo'yib bering meni. Buyruq bilan meni biriktirib bering degan. Va shu bilan shu g'oya keldiki, har bir inspektorni o'zini
farzandi o'qiydigan maktabliga biriktirish. Shunda ham ularda qanaqadir mas'uliyat bo'ladi, ham o'zi farzandi o'qiyotganligini tushunadi va boshqa narsalarni ham, ya'ni bolalar ishtirokida yo'l transport hodisasini oldini olish naqadar muhimligini tushunib yetish uchun yo'l patrul xizmati inspektorlarimizni shu tarzda biriktirib chiqqanmiz. Undan keyin endi hozir aytib o'tdi profilaktik ishlar. Profilaktik inspektorlar tomonidan har juma kunlari yo'l harakati xavfsizlik targ'ibot kunida profilaktik ishlar olib boriladi va bolalarga o'zidagi ma'lumotlar asosida kerakli tushunchalarni beradi. Ya'ni yo'l patrul xizmati inspektori ko'chada qanaqa yo'l transport hodisasi sodir bo'layotganini biladi. Nima sabab bo'yapti? Nima sabab bo'ldi? O'sha sababga ko'ra bolaga tushuntirib beradi. Shu narsani qilsang, shu narsa bo'lmasligi to'g'risida tushuncha berib o'tadi. Endi aytib o'tishdi sinf xonalari, maydonchalar tashkil etish bo'yicha oddiygina birgina Toshkent viloyatida yil yakuniga qadar hozir biz maktablarni, bog'chalarni va mahallalarni ro'yxatini shakllantirganmiz va birlamchi ishlarni olib boryapmiz. Masalan, birgina Toshkent viloyatining o'rida 88 ta maktabda yil oxiriga qadar maxsus sinf xonalari, yo'l harakati qoidalari, 65 ta bog'chada maxsus maydonchalar va 110 ta mahallada ya'ni yo'l harakati qoidalari maydonchalari tashkil etiladi. Etiladi. Bu 31 dekabrga qadar. Bu bo'yicha hozir biz dastlabki uchun xaridlarni amalga oshirib, sinf xonalarini o'lchamlarini olib, shularcha bo'yicha xaridlarni tashkil qilganmiz va bu yil oxiriga qadar 100% ta'minlanadi. Bu narsa reja bilan amalga oshirilyapti. Bunga mablag' ajratilgan. Demak, tenderlar o'tkazilgan. Kelib tushgan. Mablag' kelib tushgan. Ha, kelib tushgan mablag'. Kelib tushgan, u mablag' asosida biz hozir xaridlarni amalga oshirib, ya'ni o'z belgilangan har bir xonada nechta banner, qanaqa maydoncha, yil yakuniga qadar aynan yuqorida siz keltirgan sondagi maktab muassasalari yo maktabgacha ta'lim muassasalari, maktabgacha ta'lim hammasi. Hammasi mana hozir ta'lim muassasalarining yuqoridagi sonlarida hammasida kerakli bo'lgan jihozlangan yo'l harakati xavfsizligi maydonchalari, ya'ni xonalar barpo qilinadi. Barpo qilinadi. Bu 2026 yilga qadar barchasida amalga oshiriladi. Bu milliy dasturda ham belgilab berilgan. Bu narsa bo'yicha oldinlari yuzaki etilardi, masalan, qilishimiz kerak yoki qilish kerak. Endi esa prezidentimiz tomonidan shu narsa aniq va qachon, qaysi vaqtda, muddatigacha, mablag'igacha, ijrosigacha, mas'ulgacha belgilanyapti. Belgilab berilgan. Bu narsadan qochish yo'q. Endi oxirigacha bolalar ishtirokida yo'l transport hodisasini oldini maqsadida shu narsalarni to'liq amalga oshiramiz. Chunki yo'llarda bo'layotgan voqealiklar sizu bizni barchamizni sergak torttirishi joiz. Chunki inson hayoti va eng yomoni uni guldek farzandlarini nihoyasi bevaqt bo'layotganligi albatta achinarli edi. Gap o'rnida bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Shuncha lekin qilingan ishlarni amalga oshirganimiz bilan, lekin ota-ona tomonidan shu holatlarga, ya'ni ota-ona tomonidan bolani, ya'ni ushab turmasa, shu bizga o'rgatgan narsani inkor qilib, masalan, yur, vaqtimiz yo'q, o'tib ketamiz bu yerdan deb inkor qilib tursa, bola bu narsani olmaydi. Misol tariqasida aytaman, kuni kecha reydlar davomida shu narsa bo'ldi. 12 yoshli bola yuk tashuvchi, ya'ni motoroller bor, qishloq joylarda bilsangiz, ya'ni o'tin tashiding, o'sha narsani haydab ketyapti. Haydab ketyotdi-da, qayerga ketyapsan degan savolga maktabdan singlimni olib kelgani ketyapman. Kim jo'natdi desa, onam jo'natdi deyapti. Ha, bunday holatda biz aytibmiz, 14 yoshgacha velosiped haydash mumkin emas, hatto avtomobil yo'llarda. Bu esa elektro motoskuter haydab yuribdi ko'chada. Yuk ortiladigan. O'sha narsani onasi maktabga jo'natganligi juda ham achinarli holat. Sababi qonunchiligimizda aytib o'tamiz, har kun targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshiramiz. Lekin uyda bo'lmasa, ona inkor qilib tursa, bu narsani bu juda ham achinarli holat. Afakattakam. Yangi O'zbekistonda yo'l harakati xavfsizligi tizimida ham yangicha islohotlar amalga oshirilyapti, ko'rib turganingizdek. Ya'ni bu qanday islohotlar? Yo'l harakati qoidalarini amaliy ko'rgazmali tarzda o'rgatyapmiz. Bu bo'yicha joylarda yo'l harakati qoidalarini o'rgatish maydonchalari, ya'ni maktablarda yo'l harakati qoidalarini o'rgatish sinf xonalarini tashkil qilyapmiz. Mahallalarda hamda maktabgacha ta'lim muassasalarida esa yo'l harakatini o'rgatuvchi maydonchalarni tashkil qilyapmiz. E'tiboringizga olishingizni so'rayman. Shu kunga qadar yo'l harakati xavfsizligi xizmatini aynan tashabbusi bilan 266 ta umum ta'lim maktablarida bu qaror chiqqunga qadar yo'l harakati qoidalarini o'rgatish sinf xonalari hamda 123 ta mahallalarda hamda maktabgacha ta'lim tashkilotlarida yo'l harakati qoidalarini o'rgatuvchi maydonchalar tashkil etilgan edi. Va qarordan keyin 316-sonli prezidentimizni xavfsiz va
Ravon yo'l umummilliy dasturida esa 5 yillik, ya'ni 2022-2026 yillarda hududlar kesimida sinfxonalar hamda maydonchalarni tashkil etish belgilab qo'yildi va aynan xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda jamg'armasi hisobidan amalga oshirish ham xarajatlar aynan shu qaror bilan belgilab qo'yildi. Endi biz bemalol quramiz sinfxonalarni, maydonchalarni ham quramiz hamda buni amaliyotga mana tatbiq etganmiz. Toshkent shahridagi Nisobod tumanidagi 288-chi umumta'lim maktabida aynan yo'l harakati qoidalarini o'rgatuvchi sinfxona va maydoncha tashkil etilgan va 2022 yil hisobidan shu kunga qadar o'quvchilar bilan bog'liq birorta yo'l transport hodisasi sodir etilmaganligi o'sha maktab hududida. O'sha maktab hududida hamda o'quvchilar orasida yo'l transport hodisalari sodir etilmagan va ular jabr ko'rmaganligi aynan yaqqol misol. Hisobotda shu narsa ko'rsatilyapti. Biz ko'rib chiqdik. Aynan o'sha 288-chi maktabda tashkil qilingandan keyin masal 9-10 oyda davomida qanday natija berdi? Statistik ma'lumotni ko'targanda o'zlar aytib, birorta o'sha hududda, o'sha Yunusobod tumanidagi o'sha aynan maktab. Gacha va hozir. Ha, aynan o'sha maktab hududida joylashgan joyda, u yerda ham bir nechta ha, bir nechta avtomobil yo'llari bor, mahalla bor. O'sha joyda umuman bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'lmagan. Tashkil etilayotgan sinfxonalar va maydonchalar yo'l harakati xavfsizligi xizmatining tashabbusi bilan amaliyotdan kelib, masalan, xodimlarni tavsiyalari bilan jihozlangan edi. Lekin aynan qarordan keyin biz amaliyotdagi tajribadan ko'rdikki, bu sinfxonalar va maydonchalar bizga ancha foydasi bo'lyapti va bu amaliyotda o'zini ijobiy natijalarini beryapti va bolalarning o'rtasida yo'l transport hodisalarini kamayishiga erishyapmiz va sinfxona va maydonchalarni endi xorijiy tajribalar asosida 2023 yildan shunday loyiha tasdiqlandiki, ya'ni yo'l harakati qoidalari sinfxonalari va maydonchalarni tashkil etish dasturini loyihasi, ya'ni Xalq ta'limi vaziri, Ichki ishlar vaziri, Maktabgacha ta'lim vaziri ham o'rtasida loyiha ishlab chiqildi. Zamonaviy xorijiy tajribalar asosida o'rganilgan zamonaviy sinfxonalar va maydonchalarni namunalari ishlab chiqildi va bu 2023 yildan umummilliy dasturda belgilangan hududlarda bu ishlar qurilishlari tashkil etiladi. Rahmat kattakon, aynan ushbu loyihalar va ular bilan bog'liq bo'lgan masalalarni biz yana kengaytirilgan ko'rsatuvlarda targ'ib qilishni davom ettiramiz. Chunki bitta ko'rsatuvda buning mohiyatini ochib berish juda ham mushkul. Faqat mana shu ko'rsatuv uchun yakun yasaymiz va bu borada qilinayotgan ishlar hayot xavfsizligi va yo'llar ravonligiga bo'layotgan omillar haqida biz navbatdagi ko'rsatuvlarimizda albatta fikrlashamiz. Sog'-omon bo'ling. Eng asosiysi ko'chaga chiqayotgan paytda unutmang, sizni uydagilar albatta kutishadi. Bevat xazon bo'lishga esa sizni bizni haqqimiz yo'q. Qoida unga amal qilish bilan ifodalidir. Sog'omon bo'ling, ko'rishamiz.